Qattiq qisib turgan. Nima desam Farhod? Mana agar mana shu 5 minut turib bersa, 1 soat xohlagan joyga aylantirib kelaman. Bugunmi? Ha. Ha. Vaqt aylanyapti, zakun turibdi Agar hozir. 1 minut bo'lgani yo'q men hali. bilan bir ikki 10 minutdan turaman deb. Lekin 5 minut turib bersa, kotlovni любой joyiga 1 soat aylanadi. Buni kirgizamiz. Kimligini ayting lekin sir. Turyapti, молодец, 1 minut bo'ldi. Ertadan keyin men ketaman. 1 minut bo'ldi, молодец. Iltimos, o'chirib turinglar. O'zi sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshilab qis. 1:33, 2 minutga yaqinlashyapti. Jo'natish kerak edi, shoshdim. Qistir, yaxshilab qistir. Allo. Chidab tura olmadi. 2 2, молодец. Agarda kim chidab bera olganda 1 soat aylantirardik.